Assalomu alaykum, YouTube kanali obunachilari, agrotexnika ishqibozlari. Qo'qon shahar Saxiy magazinimizda mana oldi orqa tortadigan benzinli motoblok traktorchamiz, ya'ni 188 motor ko'rishlari mumkin. Minib, olib chiqib, tayyor holatga keltirdik. Benzinli, akalar, mana. Shu ko'pchilik arzonroq variantini ko'rsating deganlarga buni korobkasi ikkita, ya'ni oldi ham, orqa ham tortaveradi. Mana oldi ham korobkasi bor alohida, mana orqa tarafi ham alohida korobkasi bor. Narxi ham uncha qimmat emas, 25 million so'm narx aytyapmiz, kami ketigini qilib beramiz, akalar. Belidan buriladi, mana ko'rishingiz mumkin. Mana belidan burilaveradi. Oldi ham mana ikkita skorlari bor qo'shadigan, orqani ham qo'shadiganlaricha bo'ladi. Motori benzinli, motor benzinli, o'tatib, yurg'izdirib, tayyor qilib beramiz. Ko'pchilik biladi, oldi faralarigacha bor ulanadigan, mana hali montajlarigacha qilingan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Mana Qo'qondagi Saxiy magazinimiz.